06 avtomobili sotiladi, Jiguli. Vaz 2106. 89-yil ishlab chiqarilgan. 30 million so'm aytilyapti, 23 million savdo bo'lgan, berilmagan. 30 dan kami bor lekin. Akkumulyator yangi qo'yilgan, metan gaz balon o'rnatilgan. Balonlari yangi taqilgan. Aylanib ko'ramiz. Temir metan zapaskasi bor. Salonni ko'ramiz. Chiqol taqilgan. Sidenalari zo'r turibdi. 23 ga berilmayapti. 30 savdo bo'ladi. 30 aytilyapti. Pioner magnetofon qo'yilgan. Variant bo'lmaydi bu. Variant. Naqd. Necha nomer? 99lik 711 45 45.